Ha, mazzami senga? La sani otlarni yaxshi ko'raman. O, chavandoz, telefoningga qara. Ma. Kim ekan? Alo. Aka, bugun notarius qilib yubora olamizmi? Sal uzoqroq joyda edim aka. Ya, aka, bugun qilib yubormasak bo'lmaydi. Dadam aytman qilib beradilar hozir. Xo'p, aytib oling. Bo'pti, xo'p. Dada, nimaga ko'tarmaysiz? Bobur aka, nima bo'ldi? Shuni ertaga qila qolaylik, iltimos. Ya, aka, men uzoq joydan kelganman, o'g'ri qilyapsiz-da. Ming bor uzr aka, ertaga qilib beray, ertaga o'zim bilaman, bemalol qilib beraman aka. Ertadan qolmasin aka. Mayli, uzr aka, uzr. Xo'p. Dada, shu telefonni ishlatmay qo'yavering, iltimos sizdan. Ha bolam, tinchmisan? Kerak payt telefon qildim, ko'tarmaysiz dada. Ish bilan bo'lib qolganda bolam, eshitmabman. Ha, bir ishim bor dedi. Qo'ying, o'zim hal qilaman, bo'ldi. Aytaver bolam, tinchlikmi? Shart emas dada, kerak emas. Yashar edim men ham qiroldek, har bir gapim keskir qiroldek. Keldi sinov o'tkazdi jondan, men sinovdan o'tolmay qoldim. Ko'zim ochdim, qarasam sokin, men otamni topolmay qoldim. Parishonman harom har kunim, uxlolmayman bedor har tunim. Zor yig'layman, chiqmaydi unim, men otamni topolmay qoldim. Qidiraman, yo'llar qarayman, tarog'iga sochim tarayman. Bu ahvolda kimga yarayman? Men otamni topolmay qoldim. Tushunaman, men yolg'iz qoldim. Yarim yetimu orqayu oldim. Yeganimni yutolmay qoldim. Men otamni topolmay qoldim. Ha, sizda ota borda, baqirasiz, jerkiysiz. O, agar meni otam bo'lganlarida izlarini ko'zimga surtardim. Mana mol davlatim bor-ku. U yoqda tursa umrimni berardim. Xafa qilmay deb gapirmaganman. Lekin ba'zi urushlar bo'lish kerak, ba'zi qalblar sinish kerak. Mani bugundan sanday do'stim yo'q. Agar yana bir marta otang bilan shunaqa gaplashsang. Dadajon.